Assalomu alaykum. Salomat bo'ling telejurnali yana efirda. Homiladorlik bu ayol organizmida turli funksional o'zgarishlar ro'y beradigan davr bo'lib, o'rta hisobda 280 kun, ya'ni 10 oy davom etadi. Mazkur davr mobaynida homilaning yaxshi rivojlanishi esa ona salomatligiga bog'liqdir. Bugungi ko'rsatuvimizda homiladorlik davrida ko'p uchraydigan kasalliklar va kerakli tekshiruvlar haqida batafsil ma'lumot beramiz. Bilamizki, homiladorlik vaqtida har bir ayol qator tekshiruvlardan o'tishi lozim. Mutaxassislarning ta'kidlashlaricha, bu tekshiruvlar homilaning sog'lom rivojlanishi uchun kerak. Hozirgi lavhamizda mazkur tekshiruvlarning farqi-yu qachon o'tkazilishi haqida batafsil ma'lumot beramiz. Dildora Umarbekova, ultratovush tekshiruvi shifokori, 5 yillik mehnat tajribasiga ega. Dildora opa, homilador ayol 9 oy mobaynida qanday tekshiruvlardan o'tishi kerak? Homiladorlik paytida o'zi ultratovush tekshiruvi 3 xil trimestrda olib boriladi. Birinchi trimestr, ya'ni erta homila davri bo'ladi. Ikkinchi trimestr bu o'rta homila davri va uchinchi trimestr bu oxirgi homila davri hisoblanadi. Birinchi trimestrda biz faqatgina homilador ayolga oddiy ultratovush tekshiruvini o'tkazishimiz mumkin. Ikkinchi trimestrga kelib, homilador ayolga bu o'sha 12 haftadan to 20 haftagacha skrining tekshiruvi tavsiya etiladi. Skrining tekshiruvida bolaning tuzilishi, undagi har xil patologik kasalliklar yoki bo'lmasam tug'ma anomaliyalar aniqlanadi va erta tashxis qo'yiladi. Shundan keyin 3-chi trimestr 30 haftadan 34 haftagacha bo'lgan davrda homilador ayolga Doppler tekshiruvi tavsiya etiladi. Doppler tekshiruvi ba'zi hollarda ginekolog shifokor nazorati ostida olib borilishi mumkin 20-24 haftada ham. Masalan, homilador ayolda qandli diabet kasalligi bo'lsa yoki 2 va undan ortiq homiladorlik bo'lsa, hamda homilador ayolda har xil turli qon kasalliklari aniqlansa, gipertoniya kasalligi, qon bosimi balon bo'layotgan bo'lsa, har xil buyrak kasalliklari aniqlanayotgan bo'lsa, 20-24 haftada ham Doppler tekshiruvidan o'tish tavsiya etiladi. Homilada yuzaga kelishi mumkin bo'lgan irsiy kasalliklar ehtimolini aniqlash, rivojlanishdan ortda qolish va tug'ma nuqsonlar shakllanishini bartaraf etish maqsadida skrining tekshiruvidan o'tish sog'lom ayollarga ham tavsiya etiladi. Mazkur tekshiruv usulida nafaqat homiladagi patologik o'zgarishlar bor-yo'qligi, balki qonning biokimyoviy tahlili ham aniqlanib, yashirin turdagi ayrim kasalliklar haqida ayrim ma'lumot olish imkonini beradi. Homiladorlik normal holatda kechayotgan bo'lsa-da, 24 haftalik muddatdan so'ng yuzaga kelishi mumkin bo'lgan holatlarning oldini olish maqsadida Doppler tekshiruvidan o'tish barcha ayollarga tavsiya etiladi. Bundan tashqari, agar homiladorlik vaqtida quyidagi holatlar aniqlansa, Dopplerometriya tekshiruvi bir necha marotaba belgilanishi ham mumkin. Jumladan, qandli diabet, buyrak faoliyati bilan bog'liq kasalliklar, ko'p yoki bir necha homilali homiladorlik. Men siz hozir bir qancha tekshiruvlarni gapirib o'tdingiz, ularning farqi nimada? Ularning asosiy farqi, masalan, skrining tekshiruvi bilan oddiy ultratovush tekshiruvini olayotgan bo'lsak, ultratovush tekshiruvida bolaning har xil tuzilishi, tana tuzilishi, organlarning ish faoliyati, yurak urishini aniqlashimiz mumkin. Skrining tekshiruvida bu bolada bo'ladigan har xil anomaliyalar bu ultratovush tekshiruviga nisbatan chuqurroq ko'riladi hamda erta tashxis qo'yishga asos bo'lib hisoblanadi. Doppler tekshiruvida asosan qon tomirlar hamda har xil yurak patologik kasalliklari. Doppler tekshiruvi ekokardiografiya bilan birga olib boriladi. Bunda homilaning yuragi ham qon tomiridagi qon oqimi, qon oqish tezligi, yurakdagi har xil nuqsonlar, tug'ma nuqsonlar aniqlanadi. Agar iloji bo'lsa, mana shu jarayonni homilador ayolda ko'rsatib bersangiz. Hozir bu ayolimiz 24 haftali. Shuning uchun bularga oddiy ultratovush tekshiruvini o'tkazish tavsiya etiladi. Chunki bular skrining 2 marotaba tushganlar. Shuning uchun agar ko'rsatma bo'lmasa, 30 haftadan keyin tavsiya etiladi. Jahon sog'liqni saqlash tashkiloti ma'lumotlariga qaraganda, homilador ayollarning 30% anemiyani boshidan kechiradi. O'z vaqtida davolanmagan anemiya homilaga ham, homilador ayolga ham salbiy ta'sir ko'rsatishi mumkin. Hozirgi lavhamizda mazkur kasallik haqida
batafsil ma'lumot beramiz. Homilador ayollar anemiyasi bu kasallik turli omillar ta'sirida yuzaga keladi. Rivojlanayotgan homila o'sishi uchun kerakli moddalarni onaning qonidan oladi. Oziq-ovqatlarda vitaminlar va minerallarning yetishmasligi, surunkali kasalliklar, homiladorlikning birinchi 3 oyligida kuchli toksikozlar va bo'lajak onada anemiya rivojlanishi mumkin. Barno Otavaliyeva Гинеколог-шифокор. 8 йиллик мехнат тажрибасига эга. Бугунги кунда кўпчилик ҳомиладорларда анемия кузатилмоқда. Умуман олганда, бу камқонлик қандай намоён бўлади? Камқонликнинг ўзи 3 та даражалари бўлади: йенгил даражаси, ўрта оғирликда ва оғир даражалари. Bunda albatta qon tahlili juda katta ahamiyatga ega. Qon tahlilida gemoglobin miqdori va rang ko'rsatkichi miqdorlariga katta ahamiyat beramiz. Homiladorlarda homiladorlik bilasiz o'ziga yarasha fiziologik jarayon bo'lishi bilan birgalikda e'tibor talab qiladigan holat hisoblanadi. Iloji bo'lsa homiladorlikkacha homiladorlikni rejalashtirayotganda ayolda kamqonlik kasalligi bor yoki yo'qligi aniqlanganligi ma'qul deb hisoblanadi. Homilador ayollardagi kamqonlikning charchoq, uyquchanlik, asabiylashish, ko'ngil aynishi, bosh aylanishi, terining quruqligi, sochlarning sinuvchanligi kabi belgilari bilan namoyon bo'ladi. Bundan tashqari, hid va tam istagining o'zgarishlari ham kuzatilishi mumkin. Anemiyaga uchragan ayollarga nimalarni tavsiya qilasiz? 12 haftalikgacha agar homiladorlikda yengil darajasida bo'lsa, preparatlar berilmaslikka harakat qilaman men o'zim. Ko'proq yeyotgan oziq miqdorlariga ko'proq meva-chevalar, ko'katlar, yong'oq, asalga ahamiyat beramiz agar gemoglobin yengil darajasida bo'lsa. Chunki 12 haftalikgacha bilamizki, qon tomirlar hali bolada qon tomirlari platsentada yaxshi rivojlanmagan bo'ladi. Bergan dorilarimiz natijasida qon tomirlarida eritrotsitlar miqdori oshib ketgani hisobiga homilaning rivojlanishi to'xtab qolish xavfi yuqori bo'ladi. Shuning uchun birinchi trimestrda aniqsa, ya'ni bir homiladorlikda 12 haftalikgacha preparatlarni o'ylab beramiz. Ginekolog sifatida og'ir darajasi bo'lmasa bermayman. Agar og'ir darajasi bo'lsa, gemoglobin rang ko'rsatkichi kam bo'lsa, 3 valentli temirlar berganimiz ma'qulroq hisoblanadi. 3 valentli temirlar nimasi bilan yaxshiki, yaxshi hazm bo'ladi, nojo'ya ta'sirlari kamroq, ham bolaga, ham onaga jigarda depo zapas holatida turiladi. Dorilar atmen qilinganda ham reski gemoglobin tushishi kamroq kuzatiladi. Umuman olganda, anemiya homilador ayollarda qanday xavfli holatlarga olib keladi? Xavfli holatlar agar gemoglobin miqdorini oshiradigan preparatlarni o'ylamasdan, tahlil qilmasdan, bola homiladorlikning davrlariga qarab ahamiyat bermasak, birinchi o'rinda homilani rivojlanishini to'xtatish holatlariga olib kelishi mumkin. Birinchisi, ikkinchisi, onani jigarida birinchi o'rinda talog'ida ortiqcha gemoglobin miqdorini to'planishi nega olib kelishi mumkin? Bizning tilimizda bu meditsina tilida gemosideroz deyiladi. Homiladorlardagi anemiya homilaga qanchalik zararli ta'sir qiladi? To'g'ri, anemiya gemoglobin miqdori kamayganda qon suyulishi ehtimoli ko'p bo'ladi. Shuning uchun albatta homiladorlik paytida biz bilamiz konsultativ nazoratga turiladi va har oyda gemoglobin miqdori va sidik tahlillari nazoratga olinadi. Chunki gemoglobinning kam bo'g'ilish miqdori homiladorlik paytida yoki homilada tug'ilgan paytida qon ketish xavfini oshiradi. Tug'ruqdan keyin homilador ayolga albatta temir preparatlari profilaktik miqdorda, keyin yod preparatlari profilaktik miqdorda va kalsiy preparatlari profilaktik miqdorda berilishi shart deb hisoblayman. Onadagi kamqonlik bolaga ham o'tadimi? Agar kamqon kasaldan kamqon bola tug'ilsa, rivojlanishiga ta'sir qiladi. Bolaning fiziologik rivojlanishi, ya'ni birinchi o'rinda boshini tutishi, o'tirishi, yurishi kamayishi mumkin. Bunday bolalar kasallikka chalinuvchan bo'ladi, immuniteti sust bo'ladi, ikkilamchi kasallikka chalinuvchan va juda ham injiq bo'lib tug'iladi. Shuning uchun bolaga preparatlar emas, ko'proq onaga beramiz, onadan sut orqali shu preparatlar o'tishini ta'minlaymiz. Toksikozning yuzaga kelishi anemiya bilan bog'liqmi? Bog'liqligi bor deb hisoblayman, faqat anemiya bilan bog'liq emas, ya'ni boshqa kasalliklar bilan bog'liqligi joyi bor, anemiya bilan ham bog'liq. Shuning uchun har bitta homila rejalashtirilishi kerak degan fikrdaman. Chunki rejalashtirilgan homiladorlik toksikoz alomatlarini kam bo'lishiga olib keladi. Gemoglobin miqdori kam bo'lsa, toksikoz alomatlarini o'rta va og'ir darajada o'tish ehtimoli oshadi. Bu holat faqat anemiya bilan bog'liq emas, ayol kishining oshqozon-ichak sistemasiga bog'liq. Oshqozon-ichak sistemasi agar yaxshi ishlasa, kalit bo'lmasa, o't qopida o't dimlanishi bo'lmasa, bu kasallik yengilroq o'tadi.
Чунки хомиладорликни 12 ҳафталикгача хомилада ханистиганодотропин ХГ деган гормон миқдори ошади. Бу гормон ошқозонда кислотали миқдорини оширади. Кислотали миқдор 12 ҳафталикдан кейин секин-асталикда организмда ўрганади ва 12 ҳафталикдан кейин, яъни 3 ойдан кейин токсикоз аломатлари камайиши керак. Лекин агар онада қўшимча иккиламчи экстрагенитал касалликлари бўлса, яъни ўтқоқи яхши ишламаса, поликистит бўлса, панкреатит бўлса, қоринда калит бўлса, кам суюқлик ичса, бу токсикоз аломатлари охиргача давом этиши мумкин. Bizga ma'lumki, homiladorlik vaqtida ayollar tor doiradagi mutaxassislar ko'rigidan o'tishi lozim. Ular orasida endokrinolog shifokorining ko'rigi ham mavjud. Mazkur tekshiruv nima uchun kerak? Men hozir aynan shu savolga endokrinolog shifokoridan javob olishga harakat qilaman. Homila yoki 1 yoshgacha bo'lgan bolalarda yod, aniqrog'i qalqonsimon bez gormonlari bir qancha muhim vazifalarni bajaradi. Bular suyaklarning o'sishi va rivojlanishi. Ko'p sonli tadqiqotlarning ko'rsatishicha, bu bola organizmining yod ta'minotiga to'g'ridan-to'g'ri bog'liq. Bola asab tizimi va intellektining rivojlanishi ham qalqonsimon bez gormonlariga bog'liq. Aniqlanishicha, qalqonsimon bezning yod ishlab chiqaruvchi gormonlari modda almashinuvini tezlashtiradi. Гульсара Нурмухамедова, Олий Тойфали эндокринолог, 22 йиллик мехнат тажрибасига эга. Homiladorlik davrida bizga yod yetishmovchiligi, yod tanqisligi holati bor yo'ligini aniqlashimiz kerak. Aniqlashimizdan maqsad shu davrda shu homilador ayolga ham homila uchun ham ona uchun bezarar bo'lgan yod preparatlarini tavsiya qilishimiz kerak. Yod preparatlarini tavsiya qilayotganimizda ularni kerakli dozalarda yetmayotganini bilishimiz uchun bizni ko'rishimiz kerak. Homiladorlik davrida yod yetishmovchiligi kelajakda shu tug'iladigan homilani biror bir tug'ma nuqsonlarini oldini olish uchun ham zarur. Yod tanqisligi homilador ayollarda qanday namoyon bo'ladi? Homilador ayollarda yod tanqisligi umumiy holsizlik, o'zini yomon his qilish, lohaslik, ko'pgina tanada shishga o'xshagan holatlar bilan bezovta qiladi. Bu homilador ayollar birinchi bo'lib o'zligini nazoratda turgan ginekolog vrachligining yoniga borishgandan keyin ular kam qonlik bilan taqqoslash uchun tekshirib ko'rishadi. Agar umumiy qonda gemoglobini normada bo'lib, kam qonlik belgilari namoyon bo'lmasa, albatta endokrinolog shifokoriga kirgizishadi. Keyin endokrinolog shifokoriga kelishgandan keyin biz ularni birlamchi umumiy ko'rikdan o'tkazamiz. Qalqonsimon bezini palpatsiya qilib, o'sha homilador ayol bilan maslahatlashib, shikoyatlariga qarab, bu yerda yod yetishmovchiligi borligi aniqlasak bo'ladi. Yana ba'zi bir holatlarda qo'shimcha tekshiruvlar qilishimiz mumkin. Qalqonsimon bezini ishlab chiqariladigan gormonlari bor. Bu biohimik tarzda qonda analiz olib tekshiriladigan holatlar. Shu holatda ham yod yetishmovchiligi holati bor yoki yo'qligini aniqlashimiz mumkin. Homilador ayol qonida qalqonsimon bez gormonlari konsentratsiyasini aniqlash uchun maxsus qon tahlillarini topshirish kerak. Aniq tashxis uchun qalqonsimon bezni ultratovushli tekshiruv yordamida ham aniqlash mumkin. Bilamizki, yod tanqisligi bir necha bosqichlarda namoyon bo'ladi va o'z navbatida sizni ko'rgingizga kelgan ayollar deylik 3-chi bosqichdagi yod tanqisligiga uchragan. O'z navbatida siz ularga preparat yozib berasiz. Bu homilaga zarar qiladimi? Bilamizki, bizni yod tanqisligi bilan kelgan yonimizga homilador ayollarga ham homilador ayol uchun, organizm uchun, ham rivojlanayotgan homila uchun ziyoni yo'q preparatlarni tavsiya qilamiz. Bu preparatlarni alohida yod preparatlari berib ham tavsiya qilib davolashimiz mumkin yoki bo'lmasam bir nechta vitaminlarga, mikroelementlarga boy polivitaminli tarzida ham berishimiz mumkin. Shunaqa qilamizki, homilador ayol preparatlarni boshlagandan keyin ma'lum bir vaqt preparat qabul qilib, yana vrach qabuliga qaytadan kelishini so'raymiz. Nima uchun? Chunki ichayotgan oddiy o'sha polivitamin preparatlaridan ham homilador ayol o'zini qanaqa his qilganini biz dinamik kuzatuv davomida kuzatib borishimiz kerak. Homiladorlikning dastlabki 12 haftasida homila onaning qalqonsimon bezi gormonlari hisobiga yashaydi va rivojlanadi. Agar ayolning qalqonsimon bezida o'zgarishlar bo'lsa va bolaga qaysidir gormonlar yetishmasa, homilaning tushishiga olib kelishi mumkin.
o'sha homilador ayol o'sha preparatlarni qabul qilmadi. Bu uni homilasiga zararmi? Zarar. Bu yod tanqisligi bolani fizik rivojlanishidan orqada qolishiga, ba'zi bir ichki a'zolarini anomal rivojlanishiga sabab bo'ladi. Kelajakda agar yod tanqisligi bilan homilador ayol vaqtida preparat kerak bo'lib, vrach yozib ichmasa, bola aqliy tomondan zaiflik bo'lib ham tug'ilishi mumkin. Yod tanqisligi homila uchun juda ham muhim. Yod tanqisligini davolashimiz homilani rivojlanishi uchun ham juda muhim. Homilador ayollarga biz har safar har bitta kirgan yonimizga ayollarga to'g'ri tushuntirishimiz kerak. Chunki shu homilador ayol bu biz tavsiya qilgan preparatlarni yoki polivitaminlarni vaqtida ichishi zarur. Shu preparatlarni tug'ruqdan keyin shu chaqaloq 2 oylik bo'lguncha ham emiziklik davrida ham davom ettiring deb ta'kidlab o'tamiz. Emiziklik davrini oxirigacha ham biz yod preparatini nazorat ostida berib turishimiz shart. Yod yetishmovchiligining oldini olish uchun yodga boy oziq mahsulotlardan ko'proq iste'mol qilish lozim. Yodlangan tuz alohida e'tibor talab qiladi. Avvalo yaroqlilik muddatiga e'tibor bering. Chunki u odatda 3 oydan oshmaydi. Muddati o'tgan tuz tarkibida yod bo'lmaydi. Ovqat mahsulotlarini eng oxirida, tayyor bo'lganda tuzlang. Chunki yuqori haroratda yod tez uchib ketadi. Sog'lig'imiz eng katta boyligimizdir. Shu sababli unga befarq bo'lmaylik. O'ylaymizki, bugun ko'rsatuvimiz orqali berilgan ma'lumotlar sizga albatta asqotadi. Keyingi ko'rsatuvimizda ko'rishguncha xayr. Salomat bo'ling.